Demek ki, assalomu alaykum barchaga. Hozir 5 minut oyog'ida va'da qilganimdek, blogger va blog sfera degan efiri qilaman deb va'da berdim va o'sha efir blogger bugungi kunga O'zbekiston Respublikasida mana shu vatanimizda blogerlar da ko'pchilik biz ko'pchilik siyosatga aralashib ketishga majbur bo'lamiz. Va bugungi kunga blogger deganda blog sfera o'zi nima va nima uchun bizani blogerlarga shunaqa bir nohaqliklar ko'p bo'ladi. Oldin masalan Rahmat Saida Shavkatovna bordilar, Komilxonjonov bordi, qanaqadir ozgina bo'lsa ham nimadir kutsak bo'lardi yaxshilik, lekin hozir уже ular ham tashlab ketishdi bizani. Xolas kalom blogerlar hozir qop ketdik. Demak, blog va blog sfera. Blog sfera bu o'zi masalan men har doim aytaman, men qo'rqadigan joyim yo'q hech kimdan. Lekin shuni aytib o'tamanki, masalan, qaysidir blogger oddiy misol bizga blogerlar ish haqimiz, ya'ni o'zimizni mehnatimizni, ketkazgan vaqtimizni, ketqazgan mehnatimizni o'zimizga narximizni qo'yamiz har bir inson. Va o'shandan soliq to'lanadi. Birinchisi. Ikkinchisi. O'sha ketgan vaqtingiz, ketgan umringiz, ketgan telefonda alo-alolaringiz, qilayotgan efirlaringiz hamma o'zini anaqasi bilan o'lchaydi. Demak, bugungi kunga blogger O'zbekiston Respublikasida bizda blogerlar blog sfera hech qattan moliyalashtirilmaydi. Ya'ni yana nima demoqchiman? Mana oddiy misol, Rossiyadan qanaqadir blogger kelsa, yoshlarimiz yugurib borishadi yoki blogger okalarimiz qanaqadir bor, o'sha dini yana qiladi. Ular anaqa qilishsa, o'ttan ham moliyalashtirish ularda ham bor hamma joyda, lekin blogger hech kim moliyalashtirilmaydi. Bilib olinglar, hech kim. Hech kim va blogger o'ziga xon, o'ziga bek degandek. Birinchidan, ikkinchidan, men masalan oddiy insonman va jamoatchilik faoli va undan tashqari blogerlik sferani oboraman. Ko'pincha reforma o'z kanallarimizda, ko'p kanallarimizda chiqamiz. YouTube kanallarda yosh yigitlarimiz opa tarqataylik deydi. Mayli, tarqataveringlar deymiz. Men masalan shunaqa deyman. Omadingiz bersin deyman. O'shaning uchun men bitta narsa blogerlik sfera. Men har doim bora aytaman, bekitadigan hech kimni anaqam yo'q. Menga birov 5 so'm pul berib qo'ymaydi. Men oddiy misol, men bitta narsa aytaman, bitta tadbirkorga murojaati kelsa, bitta viloyatda, o'sha tadbirkor bilan shartnoma asosida ishlayman va ketidan 20 ta o'sha muhtoj, puli yo'q, kambag'al, ayollar daftari, yoshlar daftari degini sudrab ketaman. Men har doim bu narsani aytaman. Va o'sha tadbirkor to'lagan shartnomaga to'lagan pulini endi 100% demayman, 70% ni o'sha viloyatda o'zida tashlab kelaman. Men bekitadigan umuman hech anaqam yo'q. Ikkinchisidan, demak, menga murojaat qilishganda haligi masalamni yechimini topib bering deyishadi. Men har doim aytaman. Shartnomani o'qib chiqing. Men ham sizga o'xshagan oddiy insonman, O'zbekiston fuqarosiman. Va menga ham bosimlar bo'rib turadi. Biz ham har xil anaqalarga duch bo'lamiz. Agarda mana siz Facebookda meni ko'rar ekansiz deyman. Agarda masalan nima deydi? O'sha siz agar nabodo deyman, o'sha Facebookda ko'rganingizda o'zingiz ham o'sha prямой efir deb даже o'rgatib jo'nataman. Men prямой efir sizning huquqlaringiz bor, konstitutsiyamiz bor. Murojaat qiling. Agar o'sha murojaatingizni eshitsa, shundoq ham yechimi balki topilib ketilar. Qonun doirasida bo'lsa deyman har doim. Demak, men masalan bitta narsani aytaman. Bizda mana kecha oddiy misol Malika bozorga bordim va tanish bolalar bor. Malika bozorga borganimizda tanish ukalarim bor. O'sha yerga kirdim, birpas gaplashish sovuq ekan, ana obgrevatsiya logini ochdimda. Haligi opa deyapti. Ha, ukam desam, ana bitta blogerda 5600 dollar pulim bor. Obering dedi. Endi точно bloger emas, kollektor bo'laman dedim. Uyilib ketdi, beting kursa ajab bo'pti, berdingmi dedim. Opa rosa oldida yarim bozordan qarz dedi. Ha dedim, o'zing masalani o'zing top olasan, yech olasan dedim, kuldim. Men qadoq qilib olib beraman, ichki ishlarga ariza yoz dedim, ukam dedim. Lekin yaqin inson, begona emas, yaqin, juda yaqin inson.
haligi ey ukam dedim, shunday ariza yozavering dedim. Shuna qilib bloger deganda bloger masalani yechimini topib beradigan biror tip o'tib-o'tib pulingiz qolib ketsa pulingizni borib janjal qilib olib beradigan yoki masalangiz noqonuniy bo'lsa o'sha masalangizni yechimini topib haligi hammani shantaj qilib baqir chaqir qilib sizni masalangizni yechimini topib beradigan inson emas, baraka topinglar. Bloger men har doim yana bir bor aytaman, xohlasanglar ijtimoiy tarmoqqa chiqarib beraman o'sha videolarni, lekin o'zingizlarni ham vakolatingizlar ham imkoniyatingizlar ham megabaytingizlar ham internetimiz ham past bo'lsa tashbaqaga o'xshab bo'lsa ham bor deyman. O'zingizlar qilaveringlar bemalol deb har doim aytaman. Demak, o'sha blogerga murojaat qilishdan oldin o'zingizlar ham video murojaat qilib qoldirsanglar bo'ladi. Siz video murojaat qilib qoldiring deyman, menga bir so'm pulingiz ham kerak emas, men shuni podelitsa qilib yuboraman deyman. Men bloger bo'lib masalan noqonuniy qurilma yoki noqonuniy qanaqadir ishi yoki yana bitta narsani ayting, 10 ta sudya, 10 ta suddan o'tgansiz, 10 ta sud, men 11-siga qanaqa qilib masalangizni yechimini topib beraman. Menda savol tug'iladi, 10 ta suddan o'tgansizlar masalan, demak tuman sud, viloyat sud, respublika chiqasizlar, yana birinchi instansiyaga qaytasizlar, yana ko'rasizlar, xo'p, 10 ta suddan 5 tasi yomon sudya bo'lsin, lekin 5 tasi ani kallasi bilan urushib qolmagan-ku, ular masalan qonun doirasida ko'radi-ku, to'g'rimi? Mayli 5 tasi noto'g'ri ko'rgan bo'lsa yoki 5 ta tergovchi noto'g'ri ko'rgan bo'lsa 5 tasi to'g'ri ko'rgan-ku. Yo'q, meni masalan unaqa deb aytasizlar, o'shaning uchun advokatlar bor, advokatskiy kontoralar bor. Blogerga murojaat qilib men bilmayman nimani masalan yechimini topmoqchi bo'lasizlar, ming bor uzr, lekin bugungi kunda nima deydi, yechimi masala yechimini mana 5 yildan beri masala yechimini topa olayotgani yo'q umuman. Borvasiz haligi eshinglar, u demak xatlarni olib kelyapsizlar, 300-400 varoq olib kelishadi. Vkratse aytib beringlar deyman. Vkratse deyman, to'g'risi xafa bo'lishadi. Yo, siz bittalab ko'ring deydi. Baraka toping. Nechta instansiyadan o'tdingiz deyman. Palon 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 instansiyadan o'tdim deydi. Men nima qilib bera olaman deyman. Yo, siz masalan yechimini topib berasiz deydi. Qandoq qilib? Qandoq qilib? Hattoki shunaqa bo'ladi, 3000 dollar, 5000 dollar beraman deyishadi. Masalan, men yechimini stop berasiz deydi. Yo, men topa olmayman deyman. Men ochiqchasiga aytaman. Men borini aytaman. Men единственный deyman, mana shartnomam, mana to'lov, to'lov qiling. Bemalol xohlasangiz ijtimoiy tarmoqqa olib chiqib, masalangizni gapirib o'taman deyman. Lekin men siz ani 45 ta instansiyadan o'tganingizdan keyin men 46-chisi bo'lib masalangizni yechimini topa olmayman. Ja bunchalik bizning davlatda umuman qonun ishlamayapti deganinglar bu noto'g'ri bo'lsa kerak. Mani fikrim ishlayapti, lekin da plusi ham minusi ham bor, o'ziga yarasha bor. O'shaning uchun haligi men har doim aytaman, baraka topkurlar, agarda mana shu video murojaatni ko'rasizlar, men ko'pincha uyda o'tirib tanqid qilaman. Ko'pincha uyda o'tirib tanqid qilaman. Bu ham hech kimga sir emas. Demak, nimadir masalangizlar haligi 10 ta sud, tergov yoki hokimiyatda yechimini topmagan bo'lsa, iltimos, bloger sizlarning masalangizlarning yechimini topib bermaydi. Bloger bor yo'g'i sizlarning masalangizlarni video murojaat qilib yoki video efir qilib chiqarib berishi mumkin. Va o'sha tegishli mas'ul xodimlarni yoki tashkilotlarni oddiy misol teglab ketishi mumkin. O'shaning uchun men ko'pincha aytaman, men aytamanki, hattoki menga pul ham to'lamang, bor yo'g'i video murojaat qiling, men podelitsa qilaman. O'sha agar qila olmasangiz, o'sha prokuratura haligi hamma tashkilotlarni tek qilib ketaman deyman. Har doim shu gapni aytaman. O'shaning uchun xafa bo'lmanglar, kimgadir javob bermasam yoki kimnidir ishini olmasam, men obyazan emasman. To'g'risi, men obyazan emasman, lekin yana aytaman, o'shani orasi kam ta'minlangan, boquvchisini yo'qotgan ayollar, oilasida nogironi bor yoki farzandlari ota-onasiz qolganlar, men juda ko'p shunday yordam beraman. Xolisona Alloh bilsa bo'ldi deyman-da ketaman. Bu ishlarni men gapirmayman. Bunaqa ishlar indamay qilinadi. Bu ishlarni ham qilib ketamiz. Ora-orada kuchim yetguncha yordam beraman.
Lekin man haligi nima deydi? Mana o'tgan kuni yana bir efir qildim, yana o'chirdim. Bitta Surxondaryoli qizimiz ovqat qilolmay, kechikib ketdi. Tez-tez ham ishdan keladi. Men ovqat qilolmay, telefon quvvatli gromkasiga qo'ydim, gaplashdim. Men aytdimki, "Jon sinim, bugun shanba dedim, dushanba kunigacha, juma edi. Juma dedim, shanba yakshanba ishlamayman, dushanba kuni dedim, harakat qilaman yordam berishga dedim. Keyin orada yana miyamga ding urdida, turmush o'rtog'ingiz bormi dedim. Ha dedilar. Endi qatta turmush o'rtog'ingiz desam, anaqada dedilar, Rossiyada pul jo'natib turadilarmi? Ha, 200-300 dollar. Endi o'rtdagi vaziyatni ham ko'pchilik hammamiz bilyapmiz. Men aytdimki, bo'ldi seni, men harakat qilib, endi 3 yil 4 yildan beri murojaatlar qilganlar, boshqa qilganlar subsidiyaga uy so'rayaptilar. Subsidiya bor narsa qonun, balki ishlamayotgandir subsidiya bergish. Nimaga Surxondaryo viloyat bunaqa qilyapti? Men albatta o'sha qizimizga yordam berishga harakat qilaman. Lekin men bitta narsadan xafa bo'ldim. Yo'lda ketyapman, shanba kuni yo'lda ketyapman. Bu qiz telefon qilgani yo'q. Desizlar telefon qilgani yo'q, lekin ketma-ket SMS kelaverdi Telegramda. Ochishga imkoniyat bo'lmadi. Endi yetib borganimdan keyin, manzilimga yetib borganimdan keyin ochdim. SMS-larni ochsam, SMS-larda opa, sizga rahmat, nega meni blokladingiz? Men sinim, Sarvara ismlari, Sarvaraxon, siz bilan hattoki uyimda ovqatimni uydagilarimga osh ovqatni qilayotganimda gaplashib turdim gromkasida. Juma kuni edi. Shanba kuni men prosta-naprosta vaqtim bo'lmadi, vaqtida javob berishga. Keyin oxiri o'sha qizimiz yozdiki, rahmat, meni bloklabsiz dedi. Yonimda kelinim bor edi. Qarachi, shu ayol necha ekan nomeri dedim. Qaradi-da, mana nomer dedi. Bloklangan ekanmi desam, yo'q, bloklanmagan dedi. Bloklabmanmi, qaragin yaxshilab dedim. Yo'q dedi. Jahlim chiqib ketdi. Shunaqa jahlim chiqib ketdiki, shu bilan golosovoy Telegramda jo'natdim, sinim dedim. Men bosh vazir bo'lgan kunim dedim. Eringizni Rossiyadan olib keltirib beraman dedim. Sizga uy joyi tekin qilib beraman, subsidiya ham kerak emas dedim. Nima desangiz shunisini qilib beraman. Faqat bosh vazir bo'lgan kunim dedim. Maylimi dedim. Lekin dedim, hozir qilayotgan tuhmatingiz bu umuman dedim, o'rinli emas. Men sizni bloklagani yo'qman. Vaqtida SMS'ingizni ochmaganimga siz menga shu gapingizni yozyapsiz dedim. Haligi yoshroq ekan, endi bolalarim teng 27-28 yosh. Keyin bir miyasiga urib qoldi shekilli. Opajon, meni kechiring dedilar. Yo'q, nimaga kechirishim kerak? Prosta yolg'on gapirmang-da dedim. Shunaqa desam, yo to'g'ri, men noto'g'ri gapirmayman. Men telefon qilyapman, sizni bloklagan bo'lsam dedim. Yo, uzr kechiring deb kechirimni so'radim. Aytdiki, unaqa bo'lmaydi odamzod. Men vaqtida javob bera olmasam, avvalambor men obyazan emasman. Men hech kimga obyazan emasman. Ikkinchidan, men masalan har doim aytaman, blog sfera bizda blogerlar. O'ylaysizlar, men mana masalan oshoqat qilganimmi yo ko'chada yoki navarakotda qilganimni ko'rsatgim keladi mana ham. Men ham boshqa hayotni, umuman yaxshi hayotni, masalan, anu O'zbekiston buvlari, bu jonlari degan efirlarni qilgim keladi. Lekin men murojaat. Mana bugun ertalab, yakshanba, mana hozir uyga kirib keldim. 4 ta murojaat keldi. 4 ta murojaat keldi. O'sha murojaatlarni olib, ko'rib chiqdim. Qo'limdan kelganini yordam beraman dedim. Qo'limdan kelmaganini направлениясын көрсәттем. То есть сез машинге барыйын, сез мамы судке барыйын, сез бека барыйын деп, мана хәзер уйымга кирип келдем. Демак, бездә оша блог сфера дигәндә, бездә блогерлар һеч ким моляләштермейди. Ва блогерлар бүген мехнат хакын алыш, манымча, бу туры, но туры эмас. Ва битта нәрсе но туры, блогер ма мәсәләезе ечимене топып бераман дигәне бу умуман но туры. Men hayotda masalani yechimini topib beraman deb aytmayman. Sababi men masalan qanday qilib masalani yechimini topib berishim mumkin? Bir 5-6 marta bu masala yechimini topmagan bo'lsa, men masalani yechimini topa olmayman, to'g'risi. O'shaning uchun men faqat video efir qilib berishim mumkin deyman. Va o'zingiz video efir qilinglar deb juda ko'p aytaman, o'zingiz video efir qilinglar deb. Shunaqa gaplar blog sfera deganda, blogerlar deganda yana to'g'ri tushuninglar, hurmatli masalan, o'sha jurnalist, blogerlar. Endi tasavvur qilinglar, mana jurnalist, mana o'sha ommaviy axborot vositalari. Ularga kim pul to'laydi?
ular o'zini kunini menimcha o'zligi ko'radi. Va albatta qaysidir nimadir reklama qilish uchun yoki nima qaysidir masalani olib chiqish uchun o'zini ish haqqini oladi. Mehnat haqqi. Kimdir o'zini haqqini 1 millionga anaqa qiladi, taqqoslaydi. Kimdir 100 millionga taqqoslaydi. Bu inson, bu dunyo. Kechirasizlar, lekin yana bir bor aytaman, masalalar bilmadim, masalan 5-ta, 6-ta tashkilotdan yoki 10-ta tashkilotdan o'tib masalalar yechimini topmagan bo'lsa, bloger sizlar masalalar yechimini topib beradigan bir ani volshebni palochka emas. Ani qumdagi jin emas. Suf-kuf qilsangiz bitta chiqadi. Hamma nima xizmating bor qilib beraman deydigan bu bloger emas. Bu biz ham sizlarga o'xshagan oddiy insonmiz. O'shaning uchun har bir fuqaroni o'zini konstitutsion haq-huquqlari bor. Har bir fuqaro o'zi masalan murojaat qilishi mumkin. Men masalan har doim murojaat qilaman davlat rahbarimizga, to'g'ri, потому что pastda ishonch уже sekin-sekin yo'qolib boryapti. Bu sal qonunlarimiz pastroq ishlayapti, bilamiz. Lekin men bir narsani aytib o'tay, baraka topkurlar. Bloger sizlarni, ishingizni, masalalarni, yechimini topib beradigan ani dobra feya yoki ani volshebnik qanaqadir ani xumdagi jin emas. Bloger ham sizlarga o'xshagan inson. Kerak bo'lsa, men aytamanki, mana shu bloger biza blogerlar hattoki jarimalar to'laymiz. O'shanda yonimizda sanoqli insonlar qoladi, jarima to'laganimizda. Sanoqli insonlar qoladi. Yoki haligi 10-15 sutkalab shunaqa vaziyatlar bo'ladi, blogerlarni 10-15 sutkaga qamab ham qo'yishadi. Bosimlar bo'lib turadi, har xil vaziyat bo'lib turadi. Yana bitta narsani aytib o'taman, bizda shunaqa blogerlar borki, bir vallomatni qo'yib qo'yishadi birinchi videosini. Keyin o'sha vallomatni videosini olib tashlash uchun 400-500 dollar pulini olishadi. Keyin ani chiqib olib, vak-mak qilib, men bechoraman, kambag'al, men hech kimim yo'q, men undomundo deyishadi. Yo'q. Men hayotda chiqarmay, kecha bitta videoni o'chirdim. Oddiy fuqaro, Surxondaryoli yigitimiz 10 marta so'radim. Uka dedim, rozimisizsam, roziman dedi. Yaxshilab qaradim o'sha videoni, keyin yana o'ziga yozdim. Uka dedim, ertaga sizga bitta narsa bo'lsa, kechirasiz, hattoki men ham yordam bermayman. Xafa bo'lmayman. Undan videoni men o'chirdim. O'sha videoni o'chirdim va men ochiqchasiga aytaman, o'sha birinchi marta menimcha videoni o'chirishim. Qattadir xato, sabab men rus maktabida o'qiganman, qattadir xatolarim bo'lsa, men obязательно yo korrektirovka qilaman, потому что kirillda yozaman, kirillitsada hali ham yozaman. O'shanda ham o'chiraman, anaqa efirim emas, anaqalarimni o'chiraman. So'kinsam, so'kinish bo'yicha chempionman. 24 etaj qilib so'kinaman. Endi nima qilay? Rahbarlar so'kinadi, rahbarlarni so'kinishi chiqib ketadi, endi biz oddiy fuqaro biz. Ani tilimizni bundoq qilib yurmaylik. Ozimizni yopib, bu tabiiy hol hozirgi zamonda. Va oxirida baraka topinglar. Gaz, svet muammolari sekin-sekin yechimini topyapti. Sekin-sekin yechimini topyapti va kulli isib qovatdi. Menimcha bundan buyog'iga xudo xolasa hech kim qish bo'lsin, qor bo'lsin, yillar bo'lib ketdi, qor yo'q edi deb, ani qorboboni so'ramaymiz. Hech kim qishni so'ramaydi. Sabab mana bitta qish ko'rsatdi o'zini. Avvalambor tinchlik bo'lsa, biz o'zbek xalq shunaqa xalqmiz, hammamiz esimizdan chiqib ketadi tezda hamma narsa. Kechirimli, Alloh kechirimli bizni bandasi biz deymiz-ku. O'sha uchun men yana aytibman, mana hozir Olmaga Sulaymonov yozibdilar. Ko'pchilik noshukur yordam bersangiz siz yaxshisiz. Agar kimgadir yordam bera olmasangiz, shantajga o'tadi. To'g'ri. Men o'zim kecha shu mana shunaqa shantajga uchrab qoldim. Toshkent viloyat Bo'ka tumanida. Men qoyil qoldim erkak kishiga. Lekin mayli, Alloh bor. Men bandasiman. Alloh bor. Hech anaqa qilmayman. O'sham uchun sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, baraka topkurlar. Blog va bloger, blog sfera bugungi kunda O'zbekistonda hech qattan moliyalashtirilayotgani yo'q. Bu bor narsa. Bu bekitilmaydi. Men shaxsan bekitmayman. Любой tadbirkor murojaat qiladimi? Finansirovaniyasini imkoni bormi? Men shartnoma asosida ishlayman. Lekin yana aytaman,
10 20 ta kam bahalla shunda sutirib ketaman ketidan. I 70% kamida 70-80% pulni shuna o'sha yerda tashab ketaman. Men kerak bo'lsa, menda 1-2 o'zimni yaqinlarim bor, o'sha yaqinlarim biladi. Odbotga ketyapman viloyatga deganda o'shalardan menga qara, menga pul berib turgan, mana shuncha pul berib turdi, pulini olib olib ketaman, ber hozir menga zarur. Deb o'zimni yaqinlarim, yaqin oilam a'zolarida ber deb kerak bo'lsa, masalan, aldamayman endi. Katta o'limdan ko'p olib ketaman, xo'jayinimdan ko'p olib ketaman. Yana bitta yaqin insonim bor, undan olib ketaman, ber ketyapman, endi 10tasi qarab tursa, men jim o'tirolmayman deb olib ketaman, bor bu narsalar. O'shaning uchun bugungi kunga blogger deganda blogger masjidni xalimi emas. Chiqib turib, ani vak mak deb men tanqid qilaman uyda o'tirib, menga bu narsaga hech kim pul to'lamaydi, to'g'risini aytaman. Men tanqid qilaman. Lekin qanaqadir murojaat kelsa, men albatta o'sha yerga boraman, albatta ko'raman, albatta ko'rasizlar, ko'rsataman. Atak hozir uydaman va bugungi kunga O'zbekiston Respublikasi, to есть O'zbekiston Respublikasi davlat rahbarimiz maslahatchisini 3-o'rinbosari to'g'risida yangiligim bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.